Ko'pchilik ingliz tili o'qituvchilari siz qancha ko'p lug'at yodlasangiz, reading darajangiz shuncha oshadi deb maslahat berishadi. Afsuski, bu xato. Men hozir sizlarga 3ta maslahat bermoqchiman. Reading darajangizni 9gacha olib chiqishingiz mumkin. Birinchisi, reading articles, ya'ni siz maqola o'rganish orqali readingga moslashib borasiz va bir o'q bilan 3ta qiyonni urishingiz mumkin, shunchaki maqola o'qish orqali. Birinchisi, writingga zo'r struktura olishingiz mumkin, ikkinchisi, speaking uchun ideal olishingiz mumkin va uchinchisi, readingingizni rivojlantirasiz. Ikkinchi maslahatimiz bu praktika. Siz ko'p praktika qilishingiz orqali vaqtdan yutishingiz mumkin. Odatda talabalar reading uchun 2 soat, 2 yarim soat va undan da ko'p vaqt sarflashlari mumkin. Ko'p praktika qilish orqali esa siz uni 1 soat va 50 minutga tushirishingiz mumkin. Va uchinchi eng zo'r maslahat esa bu analiz qilish. Nimani analiz qilamiz? Deylik siz readingdan 35 ta topdingiz va 5 ta xato chiqdi. Mana o'sha xatolaringizni analiz qilish orqali 40 ta natijaga erishishingiz mumkin. Ushbu ma'lumotlarni readingdan yuqori natijaga erishmoqchi bo'lgan do'stlaringizga ulashib qo'ying.